Assalomu alaykum, yurtdoshlar. Bugun, xudo xohlasa, Urganch dehqon bozor do'lli kursidan Infinix aytamiz sizlarga. Kanalimizga yangi bo'lsangizlar, obuna bo'lib yoraveramiz. Bugun yangilikdan chiqib turibdi. Xudo xohlasa, video davomida bilib olasizlar hamma ishni. Infinbank, Infinbank. Bozorni borib, bozorni o'rganamiz. Shunga sizlarga homiylarimiz videosini qo'yib beramiz. Jetavr avtosaloniga boraverasizlar. Bozorda yo'q variantlar Jetavr avtosalonda. Ajoyib zo'r inomarka minaman desangizlar. Shuni videosini ko'ringlar. Ekran telefondan bilan chiqadi. Keyin videomizni boshlab beramiz. Yangiliklarni boshdan boshlasak, endilikda bizada Jetour Xorazm avtosalonida рассрочкamiz 48 oy, ya'ni 4 yil muddatda cho'zildi. Рассрочка ham shu 512 million o'zining tan narxidan chiqadi. Shtir olaman degan mijozlarga 469 millionga beriladi. Ham gibrid, tokda 200 km, полный bak benzin bilan 1000 km yuradi. Yetti mestali, семейный mashin. Bemalol dam olish, oilaviy yetsangizlar bo'ladi. Shahar uchun zo'r mashin. Buni tan narxi 253 million. Shtra xarid etaman degan mijozlarimiz uchun 235 millionga beriladi. Barcha xizmatlar ham bormi? Barter xohlagan mashinalarni aytkasalar, o'zlarimiz hisoblab, agar ko'ngilni yoqsalar beradi, almashtirib mashinalarimizni beramiz. Barter xizmati. T1 bo'lsin, T2 bo'lsin, по-моему, adashmasam 200 ming kilometr пробег garantiya bo'ladi, ha? 6 yil 200 ming kilometrgacha. Mana. X70, X50 Jetour Dashing modellarına bonus sifatida naqd pul xarid etadigan bo'lsalar, порог, полный bak benzin, тонировка и poliklarni ishlab beramiz. Bozorga keladigan bo'lsak, bozorda 100 dollar 1 million 195 dan 1 million 200 dan olib turibdi o'rtoqlar. Rubl cho'kayapti, rubl tugayapti deydi-ku. Sabr qilinglar, rubllar ham hali keyinchalik bilan ko'tarilib qolishi mumkin. Xullas, rublni hozir данный momentda 140 dan tutib to 145 ming so'mdan ming rublni so'rabdi hoji akalar. Tanga 24 ming so'm, ming tangamiz, 100 yevromiz 1 million 350 bo'ladi. Потолоки turk bilan 1000 liramizni 250 mingdan olib turibdilar. Bugungi yangiliklarimiz shuning sizlar aytsam, bizni kuzatishni davom etinglar. Yangiliklarimiz boraverasizlar, qo'ldan kelgancha bizlar ham yetib boraveramiz. Sog' bo'ling.